Bugunlar уже дохалася финалге тайёрлиқлар бошланди. Диванларни олиб чиқиш машқонани уже бўшатишни бошлашди акаларимиз. Ассалому алайкум, ассалому алайкум, ассалому алайкум. Ядгор аке, ассалому алайкум. Ядгор аке, ассалому алайкум. Хоче, можно я увижу, что сбомеду, ми? Я в нахлеб, баста, можно я мигра беру, что это, хоче? Нахлеб, можно я говорю, мать, зовут, я отдала трупте. Она обнаси, я мне делала на болоте, можно я не говорю, что я умеду, ми? Обнаси, дала на кокоре. И, возможно, и на пульте обосен. Трушлям, обнаси, чекит помилай, ми? Ну, у нас что за? Мазмой я алдрик делал. Тора уже одам
Dadam aytadi, umuman birovga mo'ka qildirma. Chunki yo'qmas juda ko'pchilik mo'ka qildiradi. Endi har xil odam o'tiradi-da, shuning uchun men ham endi ittidan mo'ka yig'ishtiraman, chunki o'zingiz yuvgan mashinani men siz baribir boshqacha bo'lar ekan. Chunki siz minadigan mashinani hali mashina ham xotin dedi-ku. Shuning uchun baribir o'zingiz yuvsiz mehr bilan boshlanasiz degan narsalar. Shuning uchun xudo xohlasa yana ham ertadan xudo xohlasa o'zim yuvishni boshlayman mashinani. Nima ishlar boshlandi endi? Xatolo. Hurmatli obunachilar, bu hammomimiz, xudo xohlasa hammomga ham hozir pochalab xatolo qilsak ekan. Pocha kelinchi endi. Nima planlar bugunga? Endi mayda suspensiya qilyapman. Baqotorni yorug'lik o'tamanda bitsi qorayib chiqib qoladi. Pocha keyin cho'yib yuradi. Ha? Pocha, nima narsa? Ishga kiribsizlar desizlar. Ha. Ular mayda tekis qilib patolog qiling dedi. Ano zaman yang aku masih mana kan? Kalau nol yaitu nol, kalau betul nol opsan, dekat kaki. Kalau sah, berapa waktu tu kira? Masih patol lah, masih tamu lah. Eh, sih tamu lah, tuh masih sebulan. Malah. Tepat dah. Tepat tipat. Ah, sudah. Cakap siapa masih bonus kira ni? Bonus tu pekan lagi. Yang asli macam apa? Ha, to'ra endi olmasa ichini qizdirmasdan. Oh, ertaga finalda hamma mavzularni to'g'ri ko'rsatadi. Yo'q, xudo xohlasa. O'g'il akammi? O'g'il akammi? Yo, u to'g'risida man. Ha, boshqami? Darada hammani hayolashing ketadi. Ha, shukani eshitadi. Boshqa narsa to'g'risida. Gapir. Hamma xursand bo'ladi mana gap. Anom? Kimga atalib bu endi? Komandaga ham, obunachilarga ham yo Murat insonni o'zigami kimga? Hamma obunachilarga atalgan. Obunachilarga. Obunachilar sizlarga atalgan shu pochamdan mardona ayol. Biroz gap xolos. A gapmi? Biroz gap. Men ketaman deysizmi? Ha? Qaysidan ursa bo'lamiz. Hozir, hozir. Men ketyapman. Qayoqqa? Ashkur aytaman. Qo'yaman. Ketyapsiz. Ketyapman. Obunachilar pocham Rossiyaga ketyapti degan. Ayt bo'ydim? Ha? Ayt bo'ydim. Men ketyapman. Nega shukr aytaman? Qayerga ketganingizda? Jila, hurmatli obunachilar. Aynan mana shu kanalda aytaman. Bo'ldi, obunachilar, demak, pochcham bizni tashlab ketar ekan. Demak, qayerga ketganini bilmaymiz bizdan to'g'risi. Ko'pchilik obunachilar, va ketsa ketavermaydi, bizga nima deydi? Voy, sekin hormang. Mana obunachilar orqa tomonimizdan go'zal. Jo'rabek aka, bormisiz? Yurusan? Kecha obunachilar salom aytib yubordi sizga shu Jo'rabek aka salom aytib qo'ying. Men odamlar bo'lgan edi. O'sha suvga yo aldayapsizmi? Ya, seriozmi aytyapman? Seriozmi? Shu akamiz. Suvgalar tanjon suv bo'lsa omma bo'ldi. Salomlashib qo'yamiz sizlar bilan. Obunachilar yaxshimisizlar? Tuzimisizlar hammalaring? Obunachilar bu Jo'rabek aka. To'q qizadiganlar, xo'rozga qiziqadiganlar aytaveradi. Luboyni yordada Jo'rabek aka. Xo'rozni biz chalibni xo'rozbozlar chalini qichitib qo'yib, narsa gaplar bilan ishansin siz xo'rozboz deyuvchi. Ya xo'rozlarda xudo xohlasa zo'rlarini olib kelib, makonlar zo'rini olib kelib ochirdi. Aha. Qo'shib juplar. Mhm. Xo'rozda 400 dollarga oldim. Aha. Qirg'istonga keldi. Qirg'istondan 150 mingga abes qilib bola o'tishib berdi. Karantin bo'lib qoldi-yu. Ha. O'tgan yil. Dekabr oyida xo'roz keldi. Makonni Vietnam olib keldi 100 tali. Aha. Takamiz berdi-ku. Hop. Namanganlik akam. Ha, ha. Shuni qo'shib bola oldik. Hmm. Shundan hozir 7 ta xo'roz, 4 ta makyoni bor. 5 ta bittasi o'lib qoldi makyonni, qanday? Ha. Ashlar hozir xudo xolasa 17 fevral. Ha, ikkitasi 22 yanvar. Jo'rabek ko'pchilik aytadi-da, shu shuncha pulga xo'rozlar nima foyda deydi. Foydasini ham aytib qo'ying endi. Masalan, bunaqa narsa bo'ladiki, shu 400 dollar men buni bu tomondan chiqarib olaman degan narsani. Shuncha pulga olasiz xo'rozni. Yo'q, men uni maqsad ko'paytirib, sotib, foydalanish u bu yaqiganim yo'q. Men o'sha o'zim ashinga dam olaman. O'zi unaqa ortiqcha pulim yo'q meni. O'zi rabochiy bo'laman, lekin ertadan menda chiqib 6 yil oldin boshlaganman-da aka. 6 yil oldin ichardim. ichkilik tashagandan keyin odam bitta narsaga o'tish kerak ekan. Men endi bemani yo'llab yurmadim-u. Shu tuqumini bollaydi. O'zim bostiradim ondan. Ortgan yitdi. Mana shunaqa qilib ochirib yuribman. Ha.
Şu demi dam olish uchun. Ama qop qora nuqul bir yil xudo xolasa zo'llarini ochirdik-ku. Gap yo'q. Bir o'tsangiz videolarni olib chiqaverasiz YouTube'ga ko'rish uchun. Obrasa demi kutamchi Jo'rabek aka ham aynan uyga borib xudosi video chiqaraman. Bu sarig'ini shuni xomicha tuqumni chaqib yutqumni makkani maydasiga. Ha. Aralashtirib beryapman. Voy. Ha, jo'zalar 2 kilo, 2,5 kiloga borib qoldi. Gap yo'q. Bu holasa yaxshi. Zo'r. Hurmatli obunachilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb bilamiz. Xayrlashmayman bu narsalar bilan. Obunachilar, hammalaringiz salomat, xudo xolasa yaxshi pullar topib, ota-onalaringiz oldiga kelib, bola-chaqalaringiz oldiga kelib, yana yorug' yuz bilan kelib, qiladigan ishlar qilib, yana ish bo'lsa yana borib, gazini bosaveringlar hozir. Aka, shu obunachilarga bitta like so'rab qo'ying, sizga epizod o'tadi obunachilarga. Like. Ha. Kanalizgami? Ha. Nima kanalizni nomi? Anvarjon Xonov. Ha, Anvarjon Xonovning kanaliga bitta like bosib qo'yinglar. Ko'rib turganlar, ha? Ko'rib turganlar, ha. Gap yo'q. Xudo xolasa ishlar zo'r bo'lib ketadi. Rahmat. Bo'pti aka, tandoringiz sog' bo'lsin. Obunachi Abdumalik. Xo'p, rahmat.